baxillik illati ma'naviy illat. Insonning qalbi asli iymonning o'rni bo'lishi kerak. Iymonning nuri qalbni munavvar qilib turishi kerak. Ammo ana shu iymonning makoni, iymonning joyi bo'lmish, manzili bo'lmish ushbu qalbga har xil ma'naviy illatlar joylashib qoladigan bo'lsa, o'z-o'zidan ma'lum iymonning nuri shug'lasi susayib-susayib boradi, al-oqibat o'chib qolish xavfi ham bor. Shuning uchun ham bizlardan avvalroq ma'naviy illatlarga qarshi kurash e'lon qilinadi. Agar insonning qalbi musaffo bo'lsa, jismu jasad ana shu qalbning buyrug'iga muvofiq faqatgina ibodat va amali solihlarnigina ro'yobga chiqaradigan a'zolarga aylanadi. Aks holda qalb kasallangan bo'lsa, qalb illati bo'lsa, hadislarda aytilganidek, butun jasad illatlanadi, butun jasad kasallanadi. Shuning uchun ham ma'naviy illatlarga juda ham qattiq e'tibor berib, u to'g'risidagi ma'lumotlarni o'rganib, hayotga tatbiq etib, undan qutulish va undan qalblarimizni sof hamda pokizalashga harakatda bo'lishimiz kerak. Baxillik, badnafslik nima o'zi? Buni lomdagalarni bitta ta'rif bilan ifoda etib qo'yish mumkin. Baxillik, badnafslik degani saxovatning, ya'ni saxiylikning qo'li ochiqligining aksi, uning ziddidir. Saxiylik qanchalik maqtalgan bo'lsa, uning ziddi bo'lmish baxillik shunchalik qoralangan. Saxiylarga qancha bashoratlar berilgan bo'lsa, baxillarga shuncha yomon xabarlar berilgan. Saxovatlilarga qancha ajr mukofotlar beriladigan bo'lsa, baxillarga shuncha azob uqubatlar vojib bo'lib qoladi. Shuning uchun ham doimiy holatda mo'min musulmon barcha fazilatlarni o'zida mujassam qilish bilan birgalikda aynan mana shu saxovat qo'li ochiqlik holatini ham o'zida mujassam qilsinki, toki uning ziddi bo'lmish baxillik qalbidan siqib chiqarib tashlansin va undan tozalansin. Albatta, baxillik to'g'risidagi yana ba'zi bir ta'riflar bor. Bu nima desalar, Ibn Hajar aytadilarki, baxillik saqlab turilgan narsadan talab qilingan paytda man qilishdir. Saqlab turilgan narsa har qanday narsa bo'lishi mumkin. Birinchi o'rinda bizni zehnimizga albatta mol dunyo keladi. Qo'lingda mol dunyoing bor. Kimdir kelib so'rasa, shuni bermasang, man etsang, demak sen baxilsan deyiladi. Endi buni boshqa narsaga. Masalan, kimdadir ilmi ma'rifat bor. Kelib kimdir ilm ma'rifat so'rasa, o'rgatmasa, unga aytmasa, u ham baxillik bo'ladi. Biror bir savolni javobini bilib tursa-yu, so'ragan odamga buni javobini aytmasa, u odam zaruratga qarab ketib qolsa shu tufayli, bu ham baxillik bo'ladi. Kimdir yo'lda adashib turibdi, sizdan bir manzilni so'rayapti, falon joyga qanday qilib boradi deb. Manzilni bilgan holatingizda so'rovchi odamga shu yo'lni, manzilni ko'rsatib yubormadingizmi? Shu to'g'risidagi ma'lumotni bermadingizmi? Bu ham bir baxillik. Yoki bir kasibsiz, hunarmandsiz, o'z shogirdingizga o'zingizda bor bo'lgan narsani shogird so'radi. Necha oylar davomida xizmatingizda qoim bo'ldi, bardavom bo'ldi. Lekin siz baribir to'liqligicha mahoratingizni, tajribangizni unga o'rgatmadingiz. Qaysidir sir asrorlarni olib qo'ydingizki, qachondir menga qarshi bo'lib qolsa, o'shanda buni ishlataman degan ma'noda saqlab qo'yiladi. Ming afsuslar bo'lsinki, ko'pincha kosib va hudormandlarda aynan shu illat bor. Shogirdiga oxirigacha o'rgatmaydi. Eng nozik joylarni o'rgatmay qo'yadiki, doimiy holda menga muhtoj bo'lib tursin deydi. Aslida shogirdga borini o'rgatib, menda tugadi, endi mendan ko'ra falonchiga borgan, u mendan ko'ra ustunroq, mendan ko'ra mohirroq, mendan ko'ra tajribaliroqdir, o'shanga borib o'rgangin deb yo'llanma berib qo'yish kerak. Ana shunda shogird bu tarbiya uchun, bu ta'lim uchun ustozini abadul abad duo qiladi. Hatto o'tib ketgandan keyin ham xotiralaydi. Diniy ilmlarni olib qaraydigan bo'lsak, xuddi shu holat amalga oshirilgan. Masalan, yurtimizdagi qancha-qancha allomalar o'zimizning yurtimizdagi olimlardan darslarni olib, ularning huzuridagi barcha kitoblar bo'yicha mutaxassis bo'lganlaridan keyin ustozlar, endi sen falon joyga borgin. Falon joyga borsang, falonda qanday bir inson bor. U kishi mendan ko'ra yuqoriroq,
tajribasi ortiqroqdir, ilmi yanada ko'proqdir, mendan ololmaganingni undan olasan. O'rganib kelgin, hammasini olgin, xizmatlarni qilgin, duolarni, rozichiliklarni ham olgin deb jo'natgan. Shuning uchun ham bir davlat yurtimizdan minglab, balki millionlab allomai zamonlar chiqdiki, Mavra-un-Nahr, O'rta Osiyo deganda faqatgina allomalar diyori ko'z oldiga keladigan bo'lib qoldi. Ming afsuslar bo'lsinki, barcha sohada soxtalashuv kuchayib borgandan keyin xudosizlar davri tuzumining salbiy oqibati natijasida diniy ilmni ham yashirishlik sekin-sekin paydo bo'lib qoldi. Ba'zi-ba'zi goho-goho eshitib qolamiz, bir ahli ilm kelib, ularni oldiga yuradigan bo'lsa, baxillik qilib ilojini boricha mendan ko'ra buni ustunligini boshqalar bilib qolmasin deb chetlatishga harakat qiladi. Yonidan yo'qotishga harakat qiladi. Hattoki bu narsa eng achinarlisi mana shu diniy sohada sodir etilishidir. Boshqa sohalar bo'lsa tushunishingiz mumkin. Hayotda bular diniy diyonatli emas. Bular haqiqiy Allohni tahdidga ishonishmaydi. Shuning uchun o'zini rizqini kasbidan deb biladi, rizqini shundan deb biladi. Buni o'rgatib qo'ysam, buning mohirlari ko'payib ketib qolsa, meni rizqim qiyiladi deydi ular. Shuning uchun shogirdlar o'rgatmaydi. Ammo diniy ulamolar bunday e'tiqodda bo'lmasligi kerak-ku. Diniy allomalarimiz, ustozlarimiz o'zlarida bor narini chochib, joyib shogirdlarga berganlaridan so'ngra endi menda qolmadi. Menda o'rganadigan narsalar qolmadi. Endi falonchiga boringlar deyish kerak o'sha avvalgi an'anani davom ettirib. Ana shunda shogird bir umr o'z ustozini esidan chiqarmaydi. Balki doimiy holatda xotirada haqqiga duo qilib yuradi. Mana o'zida saqlab turgan narsasini boshqalar so'ragan paytida o'shani man etishlik va bermaslikni Ibn Hajar baxillik dedilar. Qisqachagina ta'rifi shu.